Buning uchun biz Google'ga ChatGPT'miz bilan ro'yxatdan o'tkazishimiz kerak va bu yerga plyusga ikkinchi qiladigan ishimiz Chrome Web Store deb yozamiz. Chrome Web Store chiqadi, Enter bosamiz va chiqqan birinchi saytga kiramiz. Bu yerga India VPN deb yozib olishimiz kerak. India VPN. Va birinchi chiqqan ilovani yuklab olishimiz kerak. Uстановить, add extension. Va bizda mana bu yerga qo'shiladi. Bizda extensionlar bo'limiga qo'shiladi va bu yerdan ping olamiz va VPN ni ishlatamiz. Agree va continue va connect VPN. Mana shu holat bo'lsa, bizda VPNimiz ishlagan bo'ladi va chiqib ketamiz bu yerdan. Va bu yerdan akkauntimiz ustiga bosib, upgrade planni bossak, bizda mana mutlaqo bepulga Go tarifi. Upgrade ga bosamiz va bizda mana bunaqa oyna ochiladi. Bu yerga biz kredit karta kiritishimiz kerak. Kredit kartamizni mutlaqo randomli bo'lsa ham farqi yo'q. Mutlaqo randomli kredit karta olish uchun men Telegram kanalimda havola bor. Random kredit karta olish uchun havola deb qo'yganman. Uni havolasini nusxa olasiz va bu yerdan Chrome ga plus qilib, o'sha saytga kirasiz. Bu yerga qo'shimchasiga men Telegram kanalimga rasm tashib qo'yganman. Bu yerdan siz mana bu bin degan yozuvni bilib olishingiz kerak. 551 827 706 ni. Va mana bu bin degan yozuvga yozishingiz kerak. 551 827 706 deb qidirasiz. Sizga randomli India kartasini chiqarib beradi. Va birinchisini tanlaysiz, Ctrl S ni bosib nusxa olib olasiz va bu yerdan kredit kart degan joyga qo'yasiz. Va keyin data analiziga 0832 ga yozasiz. 0832. Hop, CV'siga 150 deb yozishimiz kerak ekan. 150. Hop, full name'iga o'zingiz yoqtirgan ismni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Ali deb yozib qo'ysak ham bo'ladi yoki da Ali. Hop, India, adres Indiyada turish kerak va Indiyani o'zingiz berasiz adresni. Endi adresni ham randomli olish uchun random adres havolasiga bosib turib, buni ham nusxa olishimiz kerak. Va bu yerdan yana plus qilib qo'shamiz. Hop, endi mana bu yerda country India turish kerak va generate bosamiz. Hop, sizga mana bu joy kerak bo'ladi. Buni nusxa olasiz va bu yerga siz qo'yasiz adres degan joyga. Va keyin adres 2 kiritishingiz kerak. Adres 2 mana shu yerda turibdi, Mumbai City. Ctrl C. Adres 2. City ga ham Ctrl C qilasiz Mumbaini. Endi pin degan joyiga yana randomli adresga kirib, mana bu yerdagi zip kodni yozishingiz kerak. Ctrl C, zip kod 4021 ekan. Pinga ko'chiramiz va bu yerdan endi biz mana bu galchkani qo'yib turib, уже subscribe deb bossak, bizda tayyor bo'ladi. Уже ko'rsangiz subscribe yondi, bir marta bosasiz. Buni saqlamasin deb bosib, biroz kutsak, sen robot emassanmi degan so'rovni bizdan so'raydi. Shuni men odamman deb o'tkazib yuborishingiz kerak. Siz tasdiqladi, уже sizda ChatGPT Go tarifi olinadi. Уже subscribe bitdi. Endi ChatGPT ga qaytsak, bizda Go tarifi aktivlashgan holatda bo'ladi. Endi tarifni yana upgrade plan qilsak, bizda ko'rsak 24 dekabr 2026-yilgacha obunamiz bor. VPN ni o'chirib, bemalol o'zingiz tez internetingizda ishlatsangiz bo'ladi.